Assalomu alaykum, usta Habibulloh Tunikapon kanali a'zolari. Mana bugun yangi ishimizni Izboskan tumani Qo'g'ay qishlog'ida qilib berdik. Mana o'rtalarini boshlab rombi fason qilib, chekalariga kanis qilib, bu shapkalarni alkafon fason qilib, o'ta chiroyli qilib qilib berdik. Mana hozir ichkarilarini ham ko'rsataman. Ichkarilarni dorasini dela fason qilib berganmiz. O'rtaga 8 ta oynak qo'yib. O'ta chiroyli holatda qilib bitkazib berdik bu ishni ham. Bu ishimiz o'sha Qo'g'ay 4-chi bo'lim degan joyda bitkazib berganmiz. Uni shapkalariga monotarabga endi aniq oldiga anaqa yo'ligucha mana qa rombik qilib berdik. Maytlarini prantonlar yo'g'ib berdik. Mana o'ta ideal holatda qilib bitkazib berdik. Bu taraflarini ham o'ta shunday holatda mana shu ko'rsalaring bo'ladi liniyada. Bir tekisi bo'lib chiroyli holatda chiqqan. Mana material kalinligimiz 0.35 ta bo'ldi. 1 kvadratini 135 ming so'mdan kelishilgan holatda chiroyli qilib qilib berdik. Lampochkalarda unini ham teshib qo'yganmiz. Kabelini tushirib bemalol ko'rsa, xuddi xolasa, juda chiroyli holatda bo'ladi. Xizmatlarimiz faqat O'zbekiston bo'ylab, shu vodiy bo'ylab deysizmi, Samarqand deysizmi, farqi yo'q. Borib chiroyli holatda qilib beraveramiz. O'zingizlar ishga qarab baho bersalaring bo'ladi.